Tushda ovoz eshitishning ta'birlari. Tushda inson ovozi baland bo'lib qolganini ko'rishi, bu odamlar orasida dong taratishi va tanilishini bildiradi. İnsan tushida erkak kishining ovozini baland chiqayotganini ko'rsa, bu insonlar ichida ulug'lik topishini anglatadi. Agarda kishi tushida ovozini past va zaif bo'lib qolganini ko'rsa, bu quyidagi tush ta'birlarining aksi bo'ladi. Erkak kishi tushida ovozi baland ekanligini ko'rishi, bu yaxshilik alomati bo'lib, ayol kishi shunday tush ko'rishi esa ko'pincha ko'ngilsizlikka dalolat bo'ladi. İnsan tushida yoqimli ovoz eshitishi bu tinchlik va xotirjamlikka, qo'pol va yig'i ovozni eshitishi esa qayg'u-g'amga ishora bo'ladi. Tushida inson ilohiy ovozni eshitishi bu saodatni va ko'p yaxshiliklarni bildiradi. Ayol kishi tushida bolasini yig'isini eshitgan bo'lsa, bu o'ngda ko'ngilsiz ish bo'lishini anglatadi. Kişi tushida azon ovozini eshitganini ko'rsa, bu xushxabar eshitishiga, shayton vasvasasidan qutulishiga va xursandchilikka ishora bo'ladi. Shuningdek, tushda biron vosita yordamida birovning ovozini eshitgan bo'lsa, bu suhbat qanday bo'lganligiga qarab yaxshi yoki yomon ishlarga dalolat bo'lishini ham qo'shimcha qilish mumkin.